Kadın tarihi ege milli spor turumuz bel bağlı kuraş bugün halkara spor maydanları da boy kosatmakta. Asırlar oşa mardlik, halallik, cesaret gibi faziletlerini özde cemlegen bel bağlı kuraşını yine de ommalaştırışke alakta itibar karatılmakta. Özbekistan Devlet Cismani Tarbiye ve Spor Üniversitesi de maskur yönelişte malakali murabbiler tayran yaptı. Muassisi kupla musabakalarga mezbollik kılmakta. Yakında yana bir nüfuzli musabaka taşkil kılındı. Bel bağlı kuraş boyunca 2006-2007 yıllarda tugulgan oğul bolalar ve kızlar ortasında Özbekistan çempionatı bo'lib o'tdi. Mamlakatımızda prezidentimiz rahbarligida sportga juda katta e'tibor berilyapti. Çünkü sport bu sağlamlaştırışın en asosiy vositasi. Eğer insan sport bilan shug'ullansa sağlam bo'ladi. Prezidentimizning 5 tashabbusi doirasida yoshlar o'rtasida respublika chempionati bo'lyapti. Bu bevosita bel bog'li kurash bo'yicha. O'zbekiston Adolat Sotsial-demokratik partiyasi ham mana shu respublika bel bog'li kurash federatsiyasi bilan Osiyo bel bog'li kurash federatsiyasi bilan hamkorlikda doimiy ravishda buni tadbirlarni tashkil qilib, yoshlarni qo'llab-quvvatlab kelmoqda. Buni natijada har yili ko'plab yoshlarimiz mana shu jahon chempionatiga yo'llanma olyaptilar, respublika chempioni bo'lyaptilar. Bu albatta yoshlarimizni kelgusida jahon chempionlari bo'lishlari uchun bir sharoit yaratib beradi. Partiyamizning dasturiy vazifalaridan kelib chiqqan holda O'zbekiston bel bog'li kurash federatsiyasi bilan mana shunday uzviy tadbirlarni o'tkazib, mana shu yoshlarni qo'llab-quvvatlashni o'zimizni oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. Biz yil davomida 20 dan ortiq yirik tadbirlarni rejalashtirganmiz. Tadbirda qayd etilgandek, davlatimiz rahbari tomonidan mamlakatimizda yoshlarni har tomonlama barkamol qilib voyaga yetkazishda milliy sport turlarini yanada rivojlantirishga ustuvor vazifa sifatida e'tibor berilmoqda. O'tgan yil belbog'lik kurash bo'yicha bir qator musobaqalar o'tkazildi. Bu yil ham sportchilarimiz mahalliy va xalqaro bellashuvlarga qizg'in tayyorgarlik ko'rishmoqda. Muhtaram prezidentimizni sportda qo'llab-quvvatlashlari bilan O'zbekistonda mana bugungi kunda sportimiz juda ham yuqori darajaga erishdi. Bundan sportchilarimiz ruhlanib bugungi kunda dunyoda yuqori o'rinlarni egallab, madhiyamizni yangratib, bayrog'imizni hilpiratib kelishyapti. Bizlarning milliy bel bog'li kurashimiz ham juda ko'p jahon chempionatlarini o'tkazib, Yevropa chempionatlari dunyoga mashhur qilib milliy sport turimizni. Buning barchasiga muhtaram prezidentimizga minnatdorchilik bildiramiz. O'tgan yili O'zbekiston Respublikasi prezidenti sovrini uchun Namangan shahrida kattalar o'rtasida jahon chempionatini o'tkazdik. Qo'qon shahrida o'tkazdik o'smirlar o'rtasida O'zbekiston Respublikasi prezidenti sovrini uchun. Kuni kecha men Litva davlatida bo'lib, Amerika Qo'shma Shtatlarida O'zbekiston Respublikasi prezidenti sovrini uchun avgust oyida xalqaro turnir tashkillashtirishga kelishib oldik. Bu ham bizning katta yutug'imiz. Undan tashqari Prezidentimiz tashabbusi bilan etna sport tashkiloti tuzildi. 2023 yil sentyabr oyida qadimiy Xiva shahrida xalqaro musobaqa tashkillashtirish rejalashtirilgan. Jizzax shahrida Osiyo chempionatini o'tkazishni oldimizga maqsad qilib qo'ydik. Prezidentimiz tomonidan yaratib berilgan shart-sharoitdan unumli foydalanib, o'zimizning milliy sportni dunyoga taratib, kelajakda nufuzli xalqaro musobaqalardan o'rin oladi deb o'ylaymiz. Turnirda Qoraqalpog'iston Respublikasi Toshkent shahri va barcha viloyatlarning 300 nafardan ortiq yosh polvonlari ishtirok etishdi. Men bugun Qashqadaryo viloyatidan, Chiroq tumanidan keldim. 9 sinfman, 4 yildan beri kurash bilanaman. Qo'zovon tumanida 1-chi o'rinni olganman. Namangan Rishonda 3-chi o'rinni olganman. Nasibda olsa bugun finalga chiqdim, chempion bo'lish niyatidaman. Bugun o'tkazilayotgan O'zbekiston chempionatiga Namangan viloyati 3 tumanidan keldim. Shu bel bog'li kurash 8 yildan beri shug'ullanaman. Bir necha bor O'zbekiston chempioni va O'zbekiston chempionatlarida sovrindor bo'lganman. Va hamda Qo'qonda o'tkazilgan 2005-2006 yillar o'rtasida jahon chempionatida faxrli 3-chi o'rinni qo'lga kiritdim. Musobaqamizda 50 kg vazn toifasida O'zbekiston chempioni bo'lishga harakat qilaman. Keyingi rejalarim Olimpiada o'yinlari va jahon chempionatlarida qatnashib o'z bayrog'imizni yuksaklarga ko'taraman. Musobaqada o'g'il bolalar bel bog'li kurash va erkin yo'nalishlarda 11tadan vazn toifasida qizlar esa 7 vaznda g'oliblik uchun kurash olib borishdi. Qizg'in va murosasiz ketgan bellashuvlarda g'olib va sovrindorlar aniqlandi. Ularga tadbir ishtirokchilarining diplom, esdalik sovg'alari topshirildi. Davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan O'zbekiston Davlat Jismoniy tarbiya va sport universiteti poytaxtimizdan Chirchiq shahriga ko'chirilgan edi. Shundan so'ng universitet hududida juda katta qurilish, bunyodkorlik ishlari olib borildi. Bugun yigit-qizlar tahsil olayotgan universitet mamlakatimizda malakali murabbiylar tayyorlab beruvchi tayanch oliy ta'lim muassasasiga aylandi. Yaqinda sportni boshqa va turizm fakultetida ochiq eshiklar kuni tashkil qilindi va unga fakultetda ta'lim olayotgan talabalarning ota-onalari taklif qilindi. Bizning fakultetda 957 nafar talaba o'qiydi. Bundan hozir 300 ga yaqin talabani ota-onalari kelishgan. Ota-onalar farzandlarini yaxshi bilim olishlarini xohlaydi. Barcha ota-onalar universitetdagi talabalar uchun yaratib berilgan sharoitlar bilan yaqindan tanishdi, xotirjamlik his qilishdi. Biz bu tadbirlarni bir yilda hozir 2 marta, 3 marta takrorlashni o'zimiz oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. Sababi ota-onalar hamda fakultet o'rtasidagi integratsiya yo'lga qo'yilsa, bu ta'lim sifatini oshirishga xizmat qiladi.
Mehmonlar farzandlarining tahsil olayotgan sinf xonalarida o'tkazilayotgan mashg'ulotlarni kuzatishdi. Belbog'lik kurash musobaqasini tomosha qilishdi. Yotoqxonadagi sharoitlarni ko'zdan kechirishdi. Men mana 30 yildan ortiq ta'lim sohasida ishlagan bo'lsam ham bunaqa sharoit bo'lmagan. Hurmatli prezidentimizning tashabbuslari bilan ta'lim sohasiga, ayniqsa qizlarni sportga jalb qilish, jismoniy chiniqtirish borasidagi tashabbuslari orqali shunaqangi zo'r sharoitda yaratilgan. Mana nevaram ham Bog'ot tumanidagi eng chekka mahalla shu Toza bozor mahallasida tashkil qilingan gimnastika to'garagiga 4-chi sinfdan qatnashgan. Sport ko'nikmalarini olgandan keyin Urganchdagi Olimpiya zaxiralari maktab internatiga borib, 11-chi sinfgacha shu yerda o'qishni davom qildirgan. Ana shu o'qish vaqtida gimnastradalarga qatnashib, Xorazm viloyati bo'yicha, O'zbekiston bo'yicha sovrinli o'rinlarni kollektiv ravishda egallab kelganlar. Mana bugun bizlarni shu yerga taklif qilishdi. Biz xursand bo'lib keldik. Meni nevaram ham bu yil shu yerga o'qishga qabul qilindi. Hurmatli prezidentimizni tashabbuslari bilan bu yerda yaratilgan sharoitlarni ko'rib biz juda xursand bo'ldik. Instrumentlar, o'qish xonalari, jismoniy chiniqish xonalaridagi jihozlarni yotoqxonasi ko'z shunaqangi yangi qurilgan sharoitlari shunaqa yaxshi ko'rib hayratlanib ketdik. Men shundan xulosa qilamanki, mana shu sharoitda ta'lim tarbiya olgan bola albatta prezidentimiz aytganlaridek 3-chi renessans poydevorini qo'yadi. O'zbekistonni har tomonlama taraqqiy qildirishga o'z hissasini qo'sha oladi. Men bugun Qashqadaryo viloyati Dehqonobod tumani eng chekka Oqrobod qishlog'idan keldim. Bu yerdagi sharoitlarni ko'rib prezidentimizga o'zim minnatdorchiligimni bildiraman. Men ham mana shu jismoniy tarbiya oliygohini tugatganman. Hozir taqqoslasak, o'zim hech ishonib bo'lmaydi. Qishloqlarimizda ham eng chekka joylarida mana shu sport zallari, gimnastika zallari shunday sharoitlar yaratilgan. Bu sharoitlardan imkoniyat darajasida farzandlarimiz foydalanib, olimpiadalarda, jahon chempionatlarida qatnashishini kutib qolamiz. Mana bu yerga kelib bu sharoitlarni ko'rib farzandlarimdan ko'nglim xotirjam bo'ldi. Shundan so'ng universitetning madaniyat saroyida tadbirning badiiy qismi boshlandi. Talabalar tomonidan turli xil sahna ko'rinishlari namoyish qilindi. Ijodkor yoshlar she'rlar o'qishdi. Yangragan kuy-qo'shiqlar, raqslar barchada yorqin taassurot qoldirdi. Yakunida bu kabi tadbirlarni tizimli tashkil qilishga kelishib olindi.